Oa, tong ham otdi. Quyosh ham chiqyapti. What the fuck? Kim keldi? Boy? Boy opa? Qalaysiz, boy opa? Ha, bobish, mani uyim eshigini tagida nima qilyapsan? Uyingni qara. Boy Uyimga opa. Bunday qarasang bo'lmaydimi mani urguncha? Ha, nima? Vashi zo'ru. Tomi bormi o'zi? Ha, mana. Mana tomi. Yarim ekanu, tavba qildim. Kerilishingga nechi? E, boy opa. O'zingizda bo'lavering. O. Boy opa, menga ish bormi? Ish bering. Ishlayman ham. Hozir. Hozir beraman. Xo'sh, так, так, так. Boy opa. Ma. Qansan? Sanga. Hop. Ol, ol. E, o'zingiz oldingiz. Tashlang. Bo'ldi. Nima qilay bo'ladi? Nima qilay o'zi, nima ish qilay? Ikki стак daraxt, Hop, ekinlarni parvarishlab qo'yasan, bo'ldi. Hop. E, bo'pti, bo'lmasa men ketdim. E, to'xtang, yana bitta narsa. Ana, oyiga qancha berasiz? Oyiga qancha berasiz o'zi? Bir стак изумруд beraman. Hop. Bo'ldi. Bo'lmasam ketdim daraxtlarga qarab. Hop, daraxtlarni chopamiz. Bo'pti, men ishga ketdim. Nima? Ishga ketyapman men, bo'pti. Hop. Xayr. Xayr. Nechta daraxt edi, boy opa? Hop, bilganimcha chopaveraman. Hop, daraxtlar chopamiz, chopamiz, chopamiz. Oxirigacha. Hop, do'stlar, mana shuncha daraxt chopib bo'ldim. Endi mana shu daraxtni ham oxirigacha chopib qo'yaman-da. Ana shu daraxtlarni nimasiga qo'yib qo'yaman, sandig'iga qo'yaman boy opani. Hop, mana chopyapman, o'zi ozgina qoldi. Hop. Baji. Hop, endi fermasiga ham qarab qo'yish kerak edi buni. Hop, do'stlar, endi fermaga qarab qo'yamizda, mana shu fermanikini olib hammasini olib bo'lib qo'yib qo'yamiz. Boy opani uyi vahshiy zo'r ekan, dahshat ekan lekin. Hop, endi ekamiz bo'ladi yana qaytarib. Ikkita zaharli bunaqangi chiqdi kartoshka. Hop, bo'ladi. Ekamizda. Bo'ldi, bag'da ekib bo'ldik. Endi bag'ini Hop. Endi buni ekamiz. Hop, mana, mana. Qancha oylik olarkan? Izumruddan qurdiribdi, almazdan qurdiribdi uyini. Vashi. Lekin oyna yo'q bitta ham. Shuna zo'r uy. Top qo'yamiz. Bu sandiq to'la bo'pti. Boylikni qaranglar ko'pligini vashi. Mana men ishdan keldim. Hey, nima qilyapsan sandiqni ochib? Sandig'ingizga narsalar solib qo'yapman, qani siz? Boy opa, mana ular sig'madi. Hozir tashlab beraman hammasini. Uni narsalar sig'madi sandiqqa. Hozir. Ana orqangizda turibdi. Qimirlamasdan turing, ko'tingizni qisib. Ana. Bolg'a. Bolg'a yana o'zimga tushdi. Oling. Bo'ldi, hammasini qildim. Endi bir oydan keyin oyligimni olaman. Bo'pti, yaxshi uxlang. Eshik bekitib ket. Nima uryapsiz? Hop, endi uxlashimiz kerak. Rosti bilan uyga qarab qilish kerak. Mana shular olib tashlaylik. Bosib ketibdi uyni o'zi. Mana uni qo'y. Endi bular sindirsa bo'lmaydi. 2 soat vaqt ketadi. Uxlaymiz. Bir oydan so'ng. Oh, yana tong otdi. Bir oy ham bo'pti ishlaganimga. Endi bugun oyligim olaman, ishladi bo'lsam. Boy opa, davay, ishladi bering. Mana beraymi? Ha, bering, bolg'a bilan nima edi, nima ketman, mana shu qarab qo'yaman. Bet o'smabdi-yu. Ha, bo'lmasam bolg'ani o'zini bering. Bu shart bas edi. Mana. Bolg'ani o'zi kerak ekan. Mana u ekinlaringiz o'smabdi. Kech oldim o'zi. Ha, bitta. Hop, endi daraxtlar chopib bo'laman. Keyin bo'pti, bo'lmasa men ham ishga ketdim. Hop, bo'pti boy opa, yaxshi borib keling. Bugun vashshe mazza kun balla. Oyligimni olaman. Endi bo'ladi. Buni daraxti kattaligini, what the fuck? Buni chopguncha 2 kun vaqt ketadi. Bunday katta daraxt chopishga sabr yetmaydi. Mana shuni chopib bo'lamiz. Bo'ldi keyin. Yetar shuncha. Mana kichkina daraxtlardan ham chopib qo'yish kerak. Mana uni chopaylik. Mana oq chopaylik, bo'ldi. Shu bilan sandiqqa qo'yib qo'yamiz. Hop. Sandiqda joy to'la bo'lgan, lekin qanaqa qo'yamiz? Hozir boy opa keladi, o'zi shuna vaqtlarda kelyapti. O, ana boy opa. Ha, mana men ishdan keldim. Bo'rini eslasa qulog'i ko'rinadi degan gap shu. Hozir tashlab beraman boy opa. Keyin oyligimni ham bergan kuningiz bugun. Mana ol oyligingni. To'xtang, birinchi men buni ulab berib olay. Keyin oyligimni berasiz. Hozir aralashib ketadi hammasi. Davay bering bir stak izumrud. Davay, davay. Tashlang. Tashlang. Uy, izumrud. What the fuck? Bitta. Boy opa. Davay bering yana 63 ta. O, 63 ta. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 3 ta qoldi jonim. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bitta qoldi. Ey, bo'ldi. Boy opa bermadingiz, mujik bas ekansiz. Bo'ldi. Voy Peter. Boy opa bo'pti, o'sha bittani ham berib biron narsa sotib olarman. Lekin siz o'z o'ylab qo'ying. Hali qasos olinadi. Voy Peter. Boy. Endi tomimni yopib olay, hech bo'lmasa mayli. Hop, qaysi solamiz? Kechqurun tushsin, quyosh botsin, uxlaganda uyiga kirib hamma narsasini o'g'irlab ketamiz. Mana oyam chiqdi, kechqurun bo'ldi. Endi o'g'irlikka kiramiz. Sekin faqat. Voy, eshikni ochilishini muncha baland ovozi. Mana boy opa, sekin ochish kerak sandiqni. Faqat sekin. Hop. Bular Oh, what the o'g'irlaymiz. fuck? Sen nima qilyapsan? Voy boy opa. Biroz qo'y joyiga, qo'y. Boy opa, men sizni tushingizdaman mana. Boy opa, tushingizdaman mana. Tushingizdaman men sizni. Uxlang, uxlang. Bayu, bayu, bayuchki. Uxlang boy opa. Hop, endi biz o'g'irlaymiz. Sandiqda nima bor ekan? Bitta daraxt olib ketaylik. Hozir daraxtdan narsalar yasab kuchayamiz. Bo'ldi, endi ketak. Hozir boy opa turib qolsa aniq o'ldiradi. Endi sekin ketamiz uydan. Endi bitta uxlaveramiz. Voy! Tong ham otibdi-yu. Hop, endi bu yerga yashirib qo'yamiz hamma narsani. Bular yashirish kerak bo'lmasam boy opa bilib qolsa. Hamma narsa sig'mas ekan. Mayli, buni ularda usti-boshlar solib qo'yaylik, muhimi. Bo'ldi, ballar nima qilamiz? Yetmayapti joy. Hop, bu yerga Voy voy, maniki bezibrotlar man oltinlarimni oldi sandig'imdan. Sen oldingmi? Yo'q, men olganim yo'q. Tekshiramiz. Tekshirmang boy opa, tekshirmang, iltimos. Ha, yo'q, so'ndirdim, balo yo'q. Qoch. O'sha o'zingiz bitta bergan izumrudingiz bor. Nima sen o'zingcha tekshiraman, tekshir qilyapsiz. Ha? Nima tekshir qilyapsiz? Qilamadim. Joningiz ketadimi? 100 marta urdim o'zi ham. Yo'q. Yarimta ham ketgan yo'q. Yebot. Bo'ldi, boy opasidan qo'rqaman. O, boy opa meni o'ldirdi. Boy opa, bo'ldi, hop. Nima mendan ko'ryapsiz? Hamma joyni buzamiz. Buzmang, iltimos. Buzamiz. Buzmang. Buzmang boy opa. Buzamiz. Mana shu yer tegdi. Ha? Birinchi qism tugadi, ikkinchi qism 100 talikdan so'ng chiqaraman.